Hammaga salom. Biz ham trendni takrorlashga Qaror qildik. Qaysi keliningiz erkatoy? Это Таня. Qaysi keliningiz uyquchi? Qaysi keliningizni qo'li shirin? Qaysi keliningiz шустрый? Qaysi keliningiz mehribon? Qaysi keliningiz qizg'anchiq? Qaysi keliningiz hazilkash? Qaysi keliningiz mehnatkash? Qaysi keliningizni ko'proq yaxshi ko'rasiz? Bittasi emas, bitta bittada. Agar sizlarga ham trendimiz yoqqan bo'lsa, layk bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr.